Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Fanimiz mashina detallari va loyihalash asoslari. Bugun sizlar bilan o'tadigan birinchi ma'ruza mashg'ulotimiz mavzusi fan to'g'risida umumiy ma'lumotlar, mashinalarni yaratish bosqichlari, loyihalash va konstruksiyalashda standartlashtirish ishlari deb nomlanadi. Ma'ruza mashg'ulotimiz mavzusi quyidagi rejalardan tashkil topgan. Birinchi, fanning maqsadi va vazifasi. İkinci, maşina detalları ve loyihalash asosları kursuda öğrenildiğin asosiy detal ve uzeller. Üçüncü, maşina kısım ve detallarına koyuladığın asosiy talablar. Törtüncü, maşina sözlükte işletiladığın asosiy materyaller. Beşinci, maşina sözlükte standartlaştırışın ahamiyatı. Hamda altıncı, standartlaştırışka doyur normativ hujjatlardan iborattır. Fanning maqsadi ve vazifeleri quyidagilardan tashkil topgan. Mashina detallari va loyihalash asoslari fanning asosiy maqsadi talabalarga xalq xo'jaligida ishlatiladigan mashinalarning umumiy vazifalarini bajaruvchi qismlarni hisoblash va loyihalash bo'yicha nazariy va amaliy bilimlarni berishdan iboratdir. Fanning vazifalari etib quyidagilar belgilangan. Demak, talabalarni mashinalardagi umumiy funksiyalarni bajaruvchi qismlarning turlari, ishlatilish sohalari, asosiy geometrik va energetik parametrlari, ishlash qobiliyatini belgilovchi mezonlar bilan tanishtirish va ularni bu mezonlar bo'yicha hisoblash va loyihalash usullarini o'rgatishdan iboratdir. Fanga hissa qo'shgan olimlar. Büyük olimlar Aflotun ve Leonardo da Vinci'ler tomonidan yaratilgan öz asarlarda patshipnik, tishli g'ildirak, zanjirli uzatma hamda turli mashinalarni hisoblash va loyihalash faniga 19-asrga kelibgina asos solinadi. Rossiyada mashinasozlik nazariyasiga asos solgan olim mashinalar haqida ommaviy leksiyalar va ko'tarish mashinalar kursi nomli asarlari muallifi professor Vishnegradskiy hisoblanadi. Mashina detallari deb atalgan birinchi kitobni professor Kirpichev 1881-yilda Peterburg shahrida nashr ettirdi. O'sha vaqtdan rivojlana boshlagan bu fanni boyitishda Kudyakov, Sidorov, Saverin, Acherkan, Kolchin, Dobrovolskiy, Petrusevich, Kudryasev, Chasovnikov, Reshetov va Ivanov asarlari muhim rol o'ynaydi. Chet el olimlaridan Bach, Retscher, Reynolds, Sommerfeld, Lewis, Buckingham, Shigley'ning mashina detallari faniga oid asarlari ham diqqatga sazovordir. Ko'pgina oddiy ko'rinishdagi detallar hamda sodda tuzilishdagi mexanizmlar O'rta Osiyo olimlari tomonidan yaratilgan. Ayniqsa Al-Farg'oniyning mexanik kalendar, burchaklarni o'lchash asboblari, Ibn Sino'ning asarlarida mexanikadagi oddiy sistemalar, ya'ni chig'irlar, richaglar, bloklar, vintlar va ponalardan tuzilgan mexanizmlarning ishlash prinsiplarini asoslab berganligi e'tiborga sazovordir. Mashinalar va ularning qismlari to'g'risida asosiy tushunchalar quyidagilardan iboratdir. Bir qancha detallardan tuzilgan mexanizmlar majmui bo'lib ma'lum ish bajarish uchun mo'ljallangan vosita mashina deb ataladi. Har bir mashina 3 guruh mexanizmdan, ya'ni harakatlantiruvchi, ijro etuvchi va uzatuvchi mexanizmdan tuzilgan. Mashinaning bir xil materialdan tayyorlangan va ayrim bo'laklarga ajralmaydigan eng kichik qismi detal deb yuritiladi. Mashinada ma'lum bir vazifani bajarish uchun mo'ljallangan va bir necha detaldan tuzilgan qismi esa uzel deb yuritiladi. Demak, mashina uzellardan, uzellar esa detallardan tuzilgan bo'lar ekan va juda ko'p shunday detal va uzellar bo'ladiki, ular deyarli hamma turdagi mashinalarda ishlatiladi. Ularga misol qilib tishli g'ildirak, vallar, muftalar va boshqa ana shu kabi detallarni misol keltirish mumkin. Bu detal va uzellarning tuzilishi hamda ularni loyihalash usullari mashina detallari va loyihalash asoslari fanida o'rganiladi. Mashina detallari va loyihalash asoslari kursida o'rganiladigan asosiy detal va uzellar quyidagilardan iboratdir. Ulardan birinchisi birikmalar deb yuritiladi. Detallar uzellardan, uzellar mashina hosil qilish uchun ularni o'zaro qandaydir vosita bilan bir-biriga biriktirish zarurligini hisobga oladigan bo'lsak, ushbu vazifani birikmalar amalga oshiradi.
İkinci bölüm uzatmalar deb nomlanadı. Energiya manbayı bilan mashinaning ish bajaruvchi qismi oralig'ida joylashib, ularni o'zaro bog'lovchi hamda harakatni talab qilingandek nisbatda boshqarishga imkon beruvchi mexanizmlar majmuasiga uzatmalar deb yuritiladi. Ma'lumki, aylanadigan har qanday detalning harakatini ta'minlash va uni ularni o'rnatish uchun val va o'qlar deb ataladigan detallardan foydalanadi. Val va o'qlar o'zlarining tayanchlariga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari, harakatlanadigan bir uzel ikkinchi uzel bilan o'zining vallari orqali ulanadi. Vallarni ulash uchun esa har xil turli muftalardan foydalanadi. Binobarin, talab qilingan aylanma harakatini ta'minlaydigan vallar, o'qlar va ularning tayanchlari hamda vallarni bir-biriga ulaydigan muftalar mashina detallarining navbatdagi kursida o'rganiladi. Yuqorida ko'rsatilganlardan tashqari, turli pружиналар, moylash sistemasini tashkil qiluvchi qismlar, korpus detallar va shu kabilar ham deyarli hamma mashinalarda uchraydi va mazkur kursda o'tiladi. Mashina qism va detallarga qo'yiladigan asosiy talablar. Loyihalanayotgan yangi mashinalar yuqori unumdor, tan narxi arzon, rejalashtirilgan muddatgacha ishonchli ishlatilish yengil, estetik ko'rinishli bo'lishi kerak. Mashinalarni hisoblash, loyihalashda davlat standartlari asos qilib olinadi. Tayyorlanayotgan mashinalarda yangi texnologiyalarning ishlatilishi, uning tan narxi, sarflanadigan energiya, material hajmi, ishlatilish va ta'mirlash jarayonlari bilan belgilanadi. Loyihalanayotgan mashinalarga qo'yiladigan asosiy talab bu yangi texnologiyalarga javob berishi kerak. Ya'ni ulardan quyidagilarni sanab o'tish joiz. Birinchi, mashina detallari iloji boricha qayta ishlanmay, payvandlash, aniq quyma yo'li bilan tayyorlanishi kerak. Har xil uzellardan bir xil detallarni ishlatish talab etiladi. Standart detallarni ishlatish talab etiladi. Boshqa mashinalarda ishlatiladigan detallardan foydalanish talab etiladi. Tayyorlash, yig'ish jarayonida robot va avtomatlardan foydalanish hamda avtomatik loyihalash va ularni avtomatlashtirish kabi asosiy talablar qo'yiladi. Mashina sozligida ishlatiladigan asosiy materiallar quyidagilar. Demak, ularga qora metallar, rangli metallar hamda metalmas materiallar kiradi. Endi mashina detallarini tayyorlash uchun ishlatiladigan materiallar ish jarayoni davomida ta'mirlanmasdan, ishonchli ishlashi hamda tan narxi arzon, texnologik jihatdan esa tayyorlash oson bo'lishi kerak. Mashinalar tan narxining asosiy qismini unga sarf qilinadigan materiallar tashkil etadi. Masalan, bu miqdor avtomobil sanoati uchun 55-75% foizini tashkil etadigan bo'lsa, ko'tarish tashish mashinalarida esa 70 80% tashkil etadi. Demak, birinchi qora metallarga izoh beradigan bo'lsak, bularga demak po'lat va cho'yanlar misol bo'ladi. Po'lat mashina sozligida ishlatiladigan materiallarni asosini tashkil etadi. Ya'ni u gost asosida uglerodli hamda legirlangan po'latlarga ajratiladi. Oddiy sifatli po'latlar muhim bo'lmagan qurilish konstruksiyalarini mahkamlash, detallarni, parcha mixlar, relslar, vallar, kulachoklar va hokazolarni tayyorlashda ishlatiladi. Sifatli konstruksion po'lat materiallar texnikada ko'p ishlatiladi. U oddiy po'latdan mustahkamligi, qattiqligi hamda zarbiy kuchlarga chidamliligi bilan farqlanadi. Agar oddiy sifatli po'latlarning eng katta mustahkamligi 700 megapaskalga teng bo'lsa, sifatli po'latlarda bu ko'rsatkich 1100-1150 megapaskalni tashkil etadi. Qattiqligi esa 185 HB ga teng. Rangli metallar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, rangli metallarga demak mis, alyuminiy, magnit, titan, qalay, qo'rg'oshin, nikel kabi metallar kiradi. Bronza bu mis, qalay, alyuminiy, nikel kabi elementlari bilan hosil qilgan qotishma hisoblanadi.
Tarkibiga ko'ra qalay va qalaysiz bronzalar bo'ladi. Alyuminiy yengil konstruksiya materiallardan biri bo'lib, sho'r suvlarda, atmosferada korroziyaga chidamliligi yuqori bo'lganligi bilan ajralib turadi. Metal mas materiallar haqida gapiradigan bo'lsak, mamlakatimiz albatta boy resurslarga ega hisoblanadi, lekin qora metallurgiya zaxiralari talablarimizni to'la qondira olmaydi. Shuning uchun ham metalni o'rnini bosa oladigan yuqori darajada fizik mexanik xarakteristikalarga ega bo'lgan polimer materiallarni qo'llash muhimdir. Plastmassalardan metal mas materiallar plastmassalar bu metal mas materiallar hisoblanib, tabiiy hamda sintetik polimerlar asosida olinadi va ulardan plastik deformatsiyalash usullarida detallar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Plastmassalar albatta bir nechta guruhlarga bo'linadi. Mashina detallari uchun ishlatiladigan konstruksion plastmassalar termoreaktiv smolalardan iborat kompozitsiyadir. Agressiv muhitda ishlaydigan detallar uchun qo'llaniladigan korroziya bardosh plastmassalarga kiradigan fluoroplastlar va polixlorovinillar, issiqlikni o'tkazmaydigan aspotekstalit va shisha tekstalit plastmassalar, qistirma va zichlamabop plastmassalar, elektroizolyatsion getinax, fluoroplast materiallar, friksion asbotekstalitlar, antifriksion yorug'lik o'tkazadigan va boshqa turlarga bo'linadi. Plastmassalardan detallar presslash, bosim ostida quyish, plastmassa listlarini shtamplash va boshqa usullar bilan olinadi. Mashina sozligida standartlashtirishning ahamiyati deb olimlar, muhandis texnik xodimlar, iqtisodchilarning hamkorlik sohasi tushuniladiki, bunda bir xil va ko'p xil maqsadlar uchun ishlab chiqarilgan ko'p xil mahsulotlardan eng yaxshi sifatli bir xili yoki bir necha xili tanlab olinadi. Standartlashtirish bu yuksak iqtisodiy samaradorlikka erishish, mahsulot sifatini yaxshilash uchun texnika xavfsizligi, mehnat va atrof muhitni muhofaza qilgan holda berilgan soha faoliyatini tartibga solish va tegishli qoidalarni joriy qilish vositasidir. Uning ahamiyati ham shundadir. Fan va texnikaning rivojlanishi bilan standartlashtirish ishlari xalqaro miqyosda 1926-yilda tashkil qilingan ISO deb yuritiladi, ya'ni standartlashtirish bo'yicha xalqaro tashkilot qo'mitasi va maxsus davlat tashkilotlari tomonidan amalga oshiriladi yoki nazorat qilinadi. Mamlakatimizda standartlashtirishga doir quyidagi normativ hujjatlar qabul qilingan. Ulardan biri birinchisi, demak, O'zbekiston Respublikasining standartlashtirish to'g'risidagi qonuni, ikkinchi, O'zbekiston Respublikasining texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi qonuni, 3. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2002-yil 3-oktyabrdagi 342 sonli standartlashtirish, metrologiya va mahsulotlar hamda xizmatlarni sertifikatlashtirish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori, 4. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2004-yil 5-avgustdagi 373 sonli O'zbekiston Davlat Standartlashtirish Metrologiya va sertifikatlashtirish agentligi tuzilmasini takomillashtirish va uning faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori, 5. O'z standart agentligida standartlashtirish bo'yicha normativ hujjatlar toifasini tayyorlash va ro'yxatdan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlash to'g'risida. Davlat standartlari hamma tashkilotlar uchun majburiy hisoblanadi. Tarmoq standartlari esa shu tarmoqdagi korxonalarga va korxona standartlari faqat shu korxona uchun majburiy hisoblanadi. Mashinalarni sifatini ko'rsatuvchi ishonchli ishlashi, unumdorligi yuqori, yuk ko'tarishi, ishlash muddati, sig'imi, gabariti va boshqa belgilar orasida o'zaro almashuvchanlik alohida o'rin tutadi. Standartlashtirish bu buyumlarning ayrim nusxalari va ularning har bir qism almashuvchan bo'lishini talab etadi. Aks holda mashinalarni ta'mirlash, ulardagi yeyilgan detal va uzellarni almashtirish mumkin bo'lmaydi. Standartlar ko'plab va serial ishlab chiqariladigan eng muhim mahsulotlar uchun belgilanadi. Standartlarda mashina, asbob, qurol, turli material va boshqalar uchun tip, xil, marka, forma, o'lchamlar, ularga nisbatan qo'yiladigan texnik talablar, shuningdek sinash usullari, qadoqlash va saqlash qoidalari, yo'lda tashish qoidalari belgilanadi.
Umuman olganda standartlaştirish mashina sozligini rivojlantirishda va samaradorligini oshirishda, shuningdek sifatini yaxshilashda muhim rol o'ynaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.